prezidentimizning 2020 ming yigirmanchi yil to'rtinchi noyabrdagi kurash milliy sport turini rivojlantirish va uning xalqaro nufuzini yanada oshirish chora tadbirlari to'g'risidagi qarori ijrosini ta'minlash o'zbek kurashini yanada ommalashtirish maqsadida joylarda turli sport musobaqalari tashkil etilmoqda xususan o'zbek polvoni respublika musobaqasining surxondaryo viloyat final bosqichi bellashuvi ham havaskor sportchilar uchun yangi imkoniyatlar eshigini ochdi termiz shahrida o'tkazilgan musobaqaning tantanali marosimida o'zbek kurashi dunyo miqyosida tobora ommalashib borayotgan sport turlaridan biri ekanligi bu borada polvonlarimiz yurtimiz sharafini munosib himoya qilib kelayotgan xalqaro maydonlarda kurash halol ta'zim to'xta kabi so'zlarning yangrashi barchamizning qalbimizga faxr iftixor tuyg'usini olib kirayotgani ta'kidlandi bellashuvda erkaklar beshta xotin qizlar uchta vazn toifasida o'zaro bel olishdi musobqada ishtirokchilarning g'oliblik sari bahs olib borishlari gilamdagi har bitta bellashuvni qiziqarli hayajonli kurashlarga boy bo'lish ta'minladi bahslarda yuz nafardan ortiq havaskor kurashchilar ishtirok etishdi albatta bellashuv davomida kuchli polvonlar tajriba va mahorati evaziga g'alaba qozonib faxrli o'rinlarni egalladi uy joy kommunal viloyat boshqarmasida olti yildan beri ishlayman mutaxassis bo'lib bosh mutaxassis bo'lib mana sportga qiziqqanligim sababli bugun mana natijasi bo'ldi tashkilotlar aro kurash musobaqasia yetmish kilodan birinchi o'rinda g'olib bo'ldim yoshim ellik olti yoshda har kuni sport bilan shug'ullanib qiziqishim yaxshi bugun mana bugun natijasini berdi g'olib bo'ldim yetmish uch kilodan shunday bellashuvlar ko'proq bo'lsa biz uchun yaxshi imkoniyat bo'ladi shunday qilib davlat organlari muassasalari va tashkilotlari xodimlari o'rtasida kurash bo'yicha o'tkazilgan o'zbek polvoni sport musobaqasining viloyat final bosqichi g'oliblari hamda sovrindorlari munosib ravishda taqdirlanishdi